16-asr mashoyixlaridan biri bu dunyoda faqat bittagina narsa doimiy deganida. U nima deya so'rashganda, bu o'zgarishlar deya javob bergan. Haqiqatda, hayotimizda doimiy o'zgarishlar bo'lmasa, qilayotgan ishlarimizda, amalimizda, harakatlarimizda o'zgarishlar bo'lmasa, menimcha hayot juda ham zerikarli bo'lardi. Shu nuqtai nazardan bizning ko'rsatuvimizda ham ba'zi bir o'zgarishlar bor, balki sezarsiz. Assalomu alaykum, bu o'zimizning gap. O'zimizning gap dasturiga taklif qilgan mehmonlarimiz o'zgacharoq, bular tandem, bular duet, bular hamkor va qaysi sohalarda ekanligini hozir o'zingiz bilib olasiz. Demak, sevimli aktyorlarimiz Behzod hamda Zahro Mirzayevlar xonadoni oilasi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik sizlarni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xursandmiz bizni taklif qilganingiz uchun. Nechta sonlarni ko'rib, meni ham taklif qilisharmikin deb kutgan edim, va nihoyat. Aktyor sifatida sizlarni bilardik, kuzatardik, lekin o'zimiz uchun qayta kashf qilishga majbur qildinglar. Avval televideniya orqali ko'rardik. Hozir iloj yo'q, hamma joyda ko'rinyapsizlar. TikTokmida, Instagrammida, YouTubemida hamma joyda ko'rinyapsizlar. Ijtimoiy tarmoqda hammasida bor. O'chirib qo'ysak ham ko'rinyapsizlar. Avval va hozir. Avval o'sha televideniya edi faqat va bunda cheklangan edi endi. Chunki 24 soat berilganini o'ynaysiz bo'ldi boshqa. Bo'ldi. Hozir xohlaganinglar o'ynayapsizlar. Xohlagan. Nima majbur qildi Behzod? Zahro. Kim majbur qildi deb savol berishim kerak edi. Men bilasizmi, Behzod bunaqa narsaga oson ko'nvoradigan inson deb o'ylamaymanda. Ayniqsa o'zi pedagog bo'lgan holda, o'zi haligi ta'lim tarbiya maskanida ishlaydigan odam bu narsaga tanqidiy ko'z bilan qaraydi. Qo'ysang-chi, menga yarashmaydi, men ertaga institutga borib qolsam universitetda talabalarim yuziga qarab qarayman. Sen bilan sal boshqacharoq narsa o'ynab qo'ysam, unaqa bo'lmadimi Behzod? Bo'ldi. Endi aynan o'zimni kursimda o'qigan o'sha Durdona Qurbonovalar, Zahro o'zi tayyorlagan Zebo degan qizi bor. Endi o'zimiz shogird, undan tashqari Mansur, ko'p yigit-qizlar shu ijtimoiy tarmoqda chiqib yuradi. Endi misol uchun kerak paytda tanbeh bergan joylarimiz ham bo'lgan, qamagan degan joylarimiz ham bo'lgan. Endi o'zimiz aytib turib o'zimni gapimga o'zim qarshi chiqsam g'alati bo'ladi-yu degan fikr o'tgan. Yo'q emas, gapirganman ham. Shuna qilib o'zimiz o'zimizning gapimizga qarshi chiqdik-da. Zahroni haligi undashlari bilan. Endi qaysidir ma'noda respublikada bo'ladigan tadbirlar bo'ladi, kinofestivallar bo'ladi. Shu joylarda xalqimiz sekin san'atkorlar chekida qolib ketib qoldi. To'g'ri. Mayli, biz yosh o'zimizni yosh hisoblaymiz. Ustoz san'atkorlar ham chekada qolib, blogerlarda alohida taklif qilib, birinchi o'rinda taklif qilindi. Endi qaysidir ma'noda o'sha blogerlar o'sha festivalni yoki tadbirni yoritib beradi, lekin ustozlarning mehnatini ikkinchi planga qo'yib bo'lmaydi meni nazarimda. Shu ham bitta turtki bo'ldi bizga. Alo, Zahro. Alo? Menga anchadan beri bir gapni aytmabman. Seni yaxshi ko'raman. Seni boringa shukr. Meni borimda ham, yo'g'imda ham har doim meni qo'llab-quvvatlagansan. Sendi ayollarni boriga shukr. Rahmat senga. Dadasi, kechqurun nima ovqat qilib qo'yay? Yo, kechpayt ovqat qilishing shart emas. Men bolalar bilan dachadaman. Shuni aytib qo'ymoqchi edim. Mayli, ertaga ko'rishamiz. Sog' bo'l. Aytib oldim, ha. Endi seni navbating. Mas. Sizga qayerdan kelganini bildik. Siz birdaniga rozi bo'lmaganingizni ham bildik. Endi avval mashhurlikni pog'onasi yoki mezoni boshqacharoq edi-da? To'g'ri. 2005-2010 yillarda. Shu atrofda. U boshqacharoq edi. Sokinroq, haligi o'zini reklama qilishga tortinib turardik. Hozir o'rganib qoldinglar? Hozir o'zimiz boryapmiz. Yo, ilgari shu birinchi 2010 yildan bizni xalq yaxshi taniy boshladi. Shu singillar serialdan keyin Hali suv diyona, Hali darakchi gazetalar u paytda avj olib boshladi. Rasmlarimiz birga er-xotinligimizni отрицательный rol o'ynaganman bular. Umuman boshqacha rol o'ynaganlar shu jarayonda biz qanaqa deydi, ozgina bo'lsa ham shu aktrisa ekanligimizni his qildik. Va undan keyin sekin-sekin bu narsa pasaya boshladi. Nimagadir hamma bizda yo'q bo'lib ketdi deb dedi. Vaholanki chiqib turdik, lekin kam.
Avval unutilish qiyinroq edi. Telekanal 3 ta bo'lsa ham, hali 3 ta 4 ta radio bo'lsa ham unutilish qiyin edi. Hozir unutilish shuncha kanal bor. Kamiga ijtimoiy tarmoqda kuzatamiz. Yana kamiga qolgan ijtimoiy tarmoqlar hali juda faol bo'lmaganlarda ham borsizlar, televideniyada ham borsizlar va unutilish juda ham oson. Avval va hozir yana bitta mezoni tarozidagi ana shu ham bo'lib qolyapti. Esda qoladigan rol bo'lmayapti. Va bir haligi san'atda katars degan so'z bor-da, insonni ruhiy poklikka olib chiqadigan. U ruhiy poklikka olib chiqadigan bo'lish uchun ijrochi o'sha darajaga olib chiqib ijro qilib berish kerak o'ynayotgan rolini yoki so'zini yoki qo'shig'ini yoki raqsida o'sha holatga tomoshabinni tushira olish kerakki, o'sha raqqosa yoki qo'shiqchi yoki aktyor esda qolish kerak tomoshabinni. Lekin esda qoladigan narsa bor, shaxslar yo'qolib ketib qolyapti. Meni nazarimda. Aktyor sifatida har ikkalovingiz ham. Faqat vayinda qolib ketishdan qo'rqmaysizlarmi? Yo'q. Yana boshqa daromad manbai. Endi misol uchun men xususiy universitetda ishlayman. To'garak rahbarman, o'sha teatr to'garagim bor o'sha yerda spektakl qo'yaman. Zahro ham o'qituvchi, bu maktabda bolalarga aktyorlik mahoratidan dars beradi. Endi vayinda misol uchun biz endi boshlaganimizda hech qachon buni daromad manbai deb qaramaganmiz. Bo'lib qolsa bo'lib qoldi, bo'lmasa undali bir fojia yasash kerak emas, lekin buni yaxshi tarafi bizni borligimizni eslatib turibdi. Yaxshi. Kelishdik. Endi yana bitta savol. Avval faqat televideniyada, bugun har tomonlama ijtimoiy tarmoq. Bugungacha televideniyadan kelgan va bugungacha Vine'dan kelgan daromad qaysi biri cho'g'i og'irroq bo'lyapti? Zahro yo, Vayndan hali unaqa daromadga kirmadik. Unaqa daromad. Reklamalar ko'rib qoldim. Endi borib rolik o'ynab berayotganimga pul olyapman. Aktrisa sifatida. Aktrisa sifatida o'ynab bergan. Profilingizda reklama qilib berganingizga emas, aktrisa sifatida o'ynab berganimga pul olyapman. Keldim o'g'lim. Kelgani yaxshi bo'ldi de. Opangni ko'rib kelishimiz kerak o'g'lim. Bir bozorga borib. Mana pulni olgin-da o'g'lim. Anaqa bozorga qilib kelgin. Ko'rib kelaylik. Kerak emas. Haromdan topgan pulingiz. Sen nima deding takrorla? Harom pul dedingmi? Meni topganim harom bo'ldimi? Ha? Sen men haqimda shunaqa deb o'ylaysan? Men senga qachon harom yedirdim? Ha? Men qachon qayerda harom pul topman? Aytchi? Gapir nokor. Shu paytgacha harom nuqma yedirdimmi? To'g'risini aytaymi? Et. Siz onam bo'lganingizda uyalama. Sizni ustozingiz bo'lganlar, ya'ni qaysidir muddat sizga dars berganlar, to'g'rimi? Hozirgacha ustozlamang. Voy kelin boshi, haligi nima deydi? Berdisini aytguncha og'zimizga urmay turing. Aktrisalarga ham qayrilsa. Xo'sh, Behzod siz bilan gaplashayotgan edik. Domlangiz bo'lganlar dedim. Xo'sh, u paytda qarashlar boshqacha edi. Tabiiy, oilaning birinchi 5 yilligida u boshqa, ikkinchi 5 yilligida u boshqa, uchinchi 5 yilligida u boshqa. Avval va hozirda bo'ladigan bo'lsak, munosabatlarda demayman-u, lekin qarashlarda o'zgarish bo'ldimi? Ya'ni bir yo'nalishga, bir tomonga qarashlar bo'ldimi? Boshda men aktrisa bo'lib teatralni institutga kirdim. Biz turmush qurdik. Turmush qurgandan keyin bitta farzandli bo'ldim. Men o'ylagandim, farzandli bo'lib biz anaqa men ham aktrisa teatrda ishlayman, aktrisa bo'lib ketaman dedim. Bular ham shu sohada ikkalamiz ham aktyorlik bo'lamiz. Birinchi farzandim dunyoga keltirganimdan keyin ana endi dedilar, Andijonga ketasan dedilar. Ux, men o'shanda voy, men sizni oldingizda qolmayman dedi. Yo, ayamning xizmatini qilasan dedilar. Ajab bo'pti. O'shanda men voy, men kimga tegdim? Qanaqa insonga meni orzularim nima bo'ldi endi? Deb men Andijonga borguncha yig'lab borib, bor orzularimni Toshkentga tashlab ketib yuborganman 2 yil. Shunaqa u yerda endi o'sha qaynonam xizmati, o'sha yerda yurdim. Juda ham chiroyli oilaga kelin bo'lganman, kelinligim umuman chiroyli o'tgan. U paytdagi qarashlarim shu orzulari paymon bo'lgan kelinchak bo'lganman. Aha. Keyin Toshkentga keldim.
Bu mani qarashlarimda endi Toshkentga keldik. Ijod opa singillar bizni birlashtirdi yana Toshkentda. A qarashlar borasida sizning fikringiz qanaqa? To'g'ri, ikki xil xarakterimiz. Suv bilan olov. Ha. Siz suv, Zahra olov. Yo'q, ikkita olov bo'lsa ham bo'lmaydi, yashash. To'g'ri. Ikkita suv ham bo'ladi, tabiat deydi shoir. Shunchalik maligi to'kdan plus minus bo'lganda hayotda shunaqa bo'lgan balki yaxshidir. Agar men ham shunaqa bo'ladigan bo'lsa, unda yashash qiyin bo'lardi. Bizda keyingi sahifamiz bor. Fotoradar. Hozir marhamat monitorga. Chaqa rol o'ynaganda endi shu paytda. Shunda kelin bo'lganman. Ay, chunki kelin rol, kelinlik rolini. Mancha yoshligimda unaqa xarakterini qiz bo'lmaganman aslida. Kim sizni bunaqa qilib qo'ydi? Hayot. Hozir monitorda ko'rgan rasmimiz, lekin haligi juda bir og'ir bosiq kelin posh. Og'zingizga qaratib, voy qachon gapiradi deb yuraklarni qon qilgan kelinga o'xshaysiz-da hozir bu rasmdan. Behzod, siz nima deb izohlaysiz va nimalar esingizga tushdi? To'yimiz bo'lgan, lekin hali biz oilada shu paytda fojia bo'lgan. Dadam o'tib qolgan, rahmatli dadam o'tib qolgan. Shundan bir joylar jannatda bo'lsin. To'yimizdan 5 kun oldin o'tib qolgan. Uchini o'tkazib uylangani borganman. To'g'risaligi unaqa kayfiyat bo'lmagan. Men hech narsa esimda yo'q. Menga nima dedi, endi borish kerak, uylanish kerak. Miya uchib qolgan shu paytda. Hozir misol chaligi bo'ladi-yu odam o'tirib, shirin xotiralarni eslaydi-yu. Shunaqa endi charchaganman, juda ham charchaganman. Lekin bularni oilasiga bildirmaganman. Aytmaganmisiz? Ota-onasi bilgan xolos, boshqa hech qaysi qarindosh bilmagan. Siz qanaqa qabul qilgansiz? Eslasam. Sizning xabaringiz bo'lganmi? Bo'lgandi. Mana shu darsadan cho'chganman, chunki bilardim, rahmatli dadamiz og'ir kasal edilar, shuning uchun to'yni tezlashtirganmiz biz. O'sha kungacha shu to'yimiz o'tarmikin degan xavotir bilan yashaganman, deyish shu ishqil oq ko'ylak kiyarmikin men ham, keyin bo'larmikin, qanaqa bo'ladi shu. Chunki bular Andijonda bo'lganlar, Navoiyda bizimizda odamlarga qanaqa tushuntiramiz, o'zim qanaqa bo'lib qolaman, to'yim qaytib qolsa, to'y endi to'satdan o'tib qolsalar. Yaratganning irodasi. Demak, Behzod hozir so'ragani ham qato kiymanyapmanki. Shirin xotira manimcha keyin bo'lgan bo'lsa kerak u paytda. Keyin. Farzandlar. Endi hali ham farzandlar bo'lib, onam endi bir oy, ikki oy yonida turdi, endi uxlamas, endi og'riqlar bo'lib. Qarasam, agar hozir to'y yana to'xtaydigan bo'lsa, o'zi onam ham bir ahvol bo'lib yotibdi, yana siqilib qoladi deb, hech bo'lmasa shu kelin bilan ovora bo'ladi deb. Kelin kelgandan keyin baribir alima deydi, uyda muhit ham o'zgaradi. Shun bilan bir hali yangi odam, yangi muhit, yangi gaplar bilan bo'ladi deb shu oila qurdik. Xudoga shukr, o'tdi. Mana xudoim bir yildan keyin nevara berdi, nevaralar bilan ovora bo'lib mana Xo'shkir, hozir baxtli buvijonlardan bittasi. Farog'at xonim dedingiz-a, ismi. Farog'at xonim, bizni ko'rayotgan bo'lsangiz, sizga sog'lik, omonlik tilaymiz. O'g'lingizlar bilan mana kelaningiz. Bugun studiyamiz mehmoni sizni juda ham chiroyli so'zlar bilan, yaxshi e'tiroflar bilan eslashdi. Siz bunga munosibsiz. Siz bunga bundan ko'piga loyiqsiz. Umringiz uzoq bo'lsin, ilohim. Xo'sh, yana monitorga marhamat. Ochig'i hozirgi rasmga qarab turib o'ylab qoldim, biron bir kolxozning raisimi ekan. Yo, rol shunaqamidi? Ha, shunaqa ro'li. Bun bilan bog'liq xotiralar nima? Bu vaymidi? Bu vaymidi. O'sha Dilimi, Dilshod. Dilshod ismi. Shu yigitni admini chiqdi. Shunaqa sizlar tog'a bilan xolani o'ynab beringlar, shunaqa bitta qo'shiqli bir vayni olayotdik qo'shiq bilan dedi. Tog'a bilan xolani o'ynab beringlar dedi. Bo'pti deb kelishib borib Retro edi. Shunga keyin Vine yaxshi tarafi, misol uchun har doim menga shu og'ir bosiq, shunaqa odamlarni beradi-da, men xarakterini beringlar, boshqa qirralarni yo'q sizga, mana shu endi siz yomon odam, siz bizda yomon odamni ko'rmaymiz. Zahropada ko'rishimiz mumkin, lekin sizda ko'rmaymiz, deyishdi-da. Odam ichidagisi yuziga chiqardi, aylanib-keyin. Keyin bunda yaxshi tarafi sizni har xil qir xarakterli rol o'ynashingiz mumkin, salbiy rol o'ynashingiz mumkin.
qirralaringiz ochish imkoniyati ko'p. Bugun 1 yil bo'pti mana, aynan shu. Vayn boshlagan edi. Vayn boshlagan. Bugun hali Facebookda sahifa chiqib keladi, 1 yillik, 6 yillik. Bu yil makakras 1 yil bo'pti, birinchi qo'ygan anaqamizga. Yaxshi, o'sha Vaynni birinchi Vaynilari 1 yilligi munosabati bilan mening yurtim telekanalida nishonlayotgan ekanmiz. Sizlarga va tomoshabinlarning e'tiboriga aynan shu Vaynni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Oy, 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 varikozlarim bugun og'rimay tursa bo'lardi. Oy, boshim og'riyapti. Sag'irmoshib ketishi kerak. Oy, eshik grijji ulgurim yomon qiynaydi-da odamni. Oy, oy, boshim. Davleniyam ko'tarilishi kerak. Davleniya dorim qanday ekan? Mayli, shu ishim qora kiyicharman. Nima bo'lyapti? Oyi, odam mazasi bo'lmayapti. Qani, yoqib kelinchi. Nima bo'ldi o'zi sizga dadasi? Yomonlaganman. Bo'lmasa. Bo'lsiz, davlanga o'lchab ketdi. Endi nima turmaga kerak bor? Unda ko'ra issig'ingizni o'chish kerak, keyin o'ch. Qolidan. Yetar o'z bo'larmish. Oy, dadasi unaqa demang, unaqa demang. Oy, men sizni qanday yishiman dadasi? 37. 37 bo'lsa, skori chaqirib olasan. Reanimatsiyadan joy qo'yishsin. Albatta. 38 ismini bilan gapirma. O'lmagan, meni jonim ekan-da. Yana bitta rasm monitorga diqqat qilamiz, marhamat. Bu rasm nimadan darak? Bu rasm men magistraturani bitirgan 2006-yil. 18 yil bo'ladimi? 18 yil oldingi rasm. Turmush qurilgan bu yerda? Yo, endi. Hali turmush qurilmagan. Yo'q, 1 yildan keyin bo'lgan ekan to'yimiz. Endi bitirganda hali tabriklab esdalikka tushgan va mantelada tushgan rasm. Men tabriklaganman mana shu. Siz nima qilib yuribsiz bu yerda? Kelin bola deydi-ku. O'sha yerda gaplashib yurardik. Ha, 2-chi kursni tugatganda mana tabriklashga kelganman. Siz bitirganingizda ham kelganmilar? Domla? O'sha yerda edi-ra? O'sha yerda edi-ku. Navbatdagi rasm, marhamat, monitorga qaraymiz. Bu rasmda men sizning onajoningizlarni qidirdim. Topolmadim. Ya'ni topolmadim emas, ko'nglim chopdi-yu, adashsam sizni xafa qilib qo'ymay deb o'yladim. Adashmasam oq ro'moldagi ayol sizning onangizda bo'ladilar. Qarog'atayamiz. O'shanda Zamira Begim Qulova borlar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi. Ular ham uyga kelib mehmonda birlashib kutib olgan. Xolajonimiz, bu bizani oilamizni ikkinchi qaynanam. Bo'tdagi qaynanalar. Yaxshi-da, shu bo'lib turgani yaxshi. Qaynana o'z odat bo'lmasa bilgani qiladi kerak. Shu. Har tomonlama yaxshi kunimizda ham, har kunimizda yonimizda bo'ladigan inson. Va yana bu yerda bitta katta insonni ko'rdim. Adashmasam katta o'g'lingizning qo'lida kichkina o'g'lingiz turibdi. Katta o'g'lingizning qo'lida qanaqa baxt, go'zal, qarang. Eng kichkinalar hozir necha yosh bo'ldi? 2 yosh, 2 oylik. 2 yosh. Katta farzandingiz 16 yosh, adashmasam 16 yosh, eng kichkinasi 2 yosh. Oralardagi farq, demak, akalari o'zlari urib tepib, sudrab katta qilib qo'yishibdi-da. Xuddi shunaqa. O'rtanchi o'g'limiz bor, ikkinchi akasi, u ikkalasi o'zlari qaraydi, bog'chaga boradi, bog'chadan olib keladi, kiyimlarini yuvadi, beshikka belashadi, ovqatini qilib kashalarigacha beradi. Muharririmiz birinchi savolni uyda kim ko'p gapiradi deb yozgan ekan. Javobini olib oldingiz. Olib oldim bu savolni berish. Umuman befoyda sizlarga. O'zi gapirib o'ziga o'zi javob olib beradimi? Ha. Kim gapiraman? To'yingiz zerikarli tuyulganmi? Ikkinchi savolimiz. Yo'q. Juda issiq bo'lgan. Vobshe yomon issiq bo'lgan. Zerikarli bo'lmagan. Yaxshi. Birovni rahmini keltirish uchun yig'laganmisiz Behzod? Hech qachon. Sizchi? Ishlatganman. Tamomlaman deydi. Yaxshi, ketdi. Keyingi savol har ikkala o'zingizga ham tegishli, g'alati boshqacha ekan deb o'ylamanglar. Kim bilandir yo'qolashib urushganmisiz? Birinchi sizga Behzod? Yo'q. Endi maktab paytida bo'lgan bo'lishi mumkin. Sizchi? Tushunarli. Yo'qolishgan ekan, yo'qolasiz. Ha, singiz bilan. U hammada bo'ladi, bo'lishi ham kerak deb o'ylayman. Kimgadir taqlid qilganmisiz? Yo'q. Sizchi Zahro? Boshda chiqqanimda siz Saida Rametovani yo'lda ketadigan aktrisasiz deyishardi o'sha paytida. O'sha paytda Saida opamga o'xshab gapirishni yaxshi ko'rardim. Rahmat ochig'ini aytganingiz uchun. Tasvirga olish paytida uxlab qolganmisizlar? Yo'q. Mani sahnam bo'lmagan kuni albatta bitta uxlab olaman.
kimnidir muhokama qilgan paytingizda o'zingiz to'xtatib qolgan paytingiz bo'lganmi? Yo'q, agar muhokama bo'lsa to'xtamaymiz. Muhokama g'iybat emas. Ijod tomonidan. Sizda-chi? Bo'lgan. Ota-onalardan kalta yeganmisizlar? Ha. Ha, men rosa yeganman. Faxrlanib aytish qarang. Ay jonim, bu qizni nima qilish kerak? Faxrlanib aytishini qarang. Kalta yeganman, ko'p yeganman, har kuni yeganman. Har bittasi mammaga nima deydi? Hozirgi kunda dars. Hayotni xavfli burilishida haqiqatmi yoki shirin yolg'onmi? Xavfli burilishida bo'lsa shirin yolg'on bo'ladi. Shirin yolg'on. Kim kechirimli? Men tez kechiraman lekin. İçimde saklasam kasal bo'lib qolaman. Behzod, menimcha sizdan ham ko'ra tezroq kechirsa kerak. Yo'q, gina saqlaysiz-ku, deysiz-ku. Yo'q, kechirim, kechirim. Endi kechirim. Nech kunlar gaplashmaydilar? Umuman gaplashmay yuraveradilar. Keyin bu oxiri pulim tugaydi mana ya. Yo'q qoladi. Yaxshi, pulim tugaydi. Majbur bo'laman keyin gapirishga-da. Yaxshi, uyda kim dieta qiladi? Bilmaymiz. Bolatsam. Yaxshi, yana bitta savol. Har ikkalovingizni oldingizda telefon turibdi. Telefon orqali biror marta janjal chiqqanmi? To'g'risini aytinglar. Chiqqan, oldinga. Ancha bo'lib ketdi, 10 yillar bo'lib ketgan. Sizga savol, Behzoddagi mana shu og'irlik, bosiqlik, rashk borasida ham xuddi shunaqami? Bestekanmi? Sizdagi olovlik, rashk borasida ham xuddi shunaqa olov bo'lsa kerak. O'sha narsani bo'lak juda yoqtirmaydilar. Men imkon qadar o'zimni haligi pasaytirib, undan keyin o'sha narsani aytaman. Aha. Har bir insonga eng muhimi ishon. Ishonmasa, ishonmaydigan odam ko'proq rashk qiladi-da, chunki bunga shubhasi bo'ladi, shuning uchun ko'proq rashk qiladi. To'g'ri. O'sha ishonch qachon? Mana birga yashadingiz, bitta oila bo'ldingiz. Qachon paydo bo'ladi o'sha ishonch? Birinchi kundan paydo bo'ladi desiz, bu yolg'on. Yo'q. 10 yillardan keyin paydo bo'ladi. Uni sekin-sekin-sekin ko'kartirasiz. Sekin nihoyaga aylangandan keyin ishonch, katta ishonch devor paydo bo'ladi. O'zi yaqinda shunaqa murojaat qilib chiqmoqchi edim. Yaxshi bu ko'rsatuv bo'lib qoldi. Hozirgi so'nggi kunlardagi bo'layotgan voqealar meni juddayam tushkun ahvolga solib qo'ydi. Masalan, ayolingizga mashina sovg'a qilmoqchisiz-da? O'sha bantiklarda, shu video kamerada nima keragi bor o'shani sovg'a qilib? Shunchaki sovg'a qilib, o'sha mazza qilib minib yursa bo'lmasmikan? Uni video tasvirda xalqqa ko'rsatib, qancha insonlar shu darajaga yetaman deb nimalar bo'lib ketyapti. Kimdir dili og'riydi. Dili og'riydi, imkoniyati yo'q, eri yo'q boshida, yoki eri umuman chet elda, yoki o'tib ketgan. Bu narsani ko'rib dili og'riydi, deyman, har doim aytaman, ko'rib g'ashim kelib ketadiki, xo'jayinga ham aytganman, bir-birimizga yaxshi sovg'a qilmoqchi bo'lsak, hech kimga bildirmay qilaylik. Bular ham aytganlar-da, hech kimga bildirmay qilaylik shu narsani, xalq ko'rmasin. San'atkorlarimiz ham xuddi shunaqa, bir-biriga xuddi shunaqa qimmat 70 ming, 150 ming dollar, mana nima kerak deyman-da. Ijtimoiy tarmoq ko'pchiliklarni hayoti faqat telefondada sovg'a qildi, brilliant sovg'a qildi, anaqa sovg'a qildi. Ayollar, o'zi ayol nima deydi, shu narsaga moyil, haligi sovg'a salom olishga moyil ayollarni yanada bu narsani olovlantirib, olovlantirvordi. Shavkat Rahmonda chiroyli satrlari bor edi. Nega baxtliman deb baqirmaysiz, deysiz? Men baxtsizning ko'ziga qanday qarayman? Baxtliman deya hayqirsam degan satrlari bor edi. Har gal maqtanish yoki biror narsa bilan g'ururlanishga kelganda nimagadir ana shu satrlar yodimga tushadi. Muhrlanib qolgan, qandaydir meni tortib turadi, hay, og'irroq bo'l degan narsa meni tortib turadi. Balki yaxshi emasdir, bugun hozir hammaga o'rgatilyapti baraka topkur psixologlarimizni ta'sirida. Maqtaning, e'tirof eting, baxtliman deng, yutug'ingizni ko'proq aytsangiz, ko'proq keladi deydigan joylari bor psixologlar. Lekin ta'sir qilib qo'yadi. Lekin ana shu narsa meni ushlab turadiki, o'sha Shavkat Rahmonning satrlari. Agar men baxtliman deb baqiradigan bo'lsam, baxtsizning ko'ziga keyin qanday qarayman? Zamira. Nima? To'xta. Nima meni ushlamayapsan? Ha? Do'stimga 10 million beraman deganimga gumonlanyapsan mendan? Balki shunaqadir. Ye? Ey qara, 2 yil oldin men pochchamga 20 million pul berganman. O'sha pochcham pulni qaytardi. O'shandan 10 millionni do'stimga bermoqchi edim. Bunga ishonish qiyin. Nima? Sen meni o'g'riga chiqarmoqchimisan? Siz yoki Murod. Qaysi biringlar bo'lsa ham pulni qaytarib joyiga qo'yib qo'yinglar. Sizlarni ban ishdan ketish niyatim yo'q.
Nima uchun endi men bilan Murod? Ey, bilib qo'y. Gumonlanuvchilarning ichida sen ham borsan. Nima? Balki hamma aybni menga ag'darib qo'yarsiz, a? Men avvalo ko'zim bilan ko'rmaguncha birovga tuhmat qilmayman. Sen esa mayli. Gapiring. Gapiring, nega oxirigacha gapirmaysiz? Hammasini vaqt ko'rsatadi. Kim o'g'ri, kim to'g'ri. Nasib qilsa ko'ramiz. Voy, savol. Bilmabmiz. Keling, Zamiraxon. Xo'sh. Biror yangilik bormi? Hozircha hech kim sir boy bermayapti. Lekin ulardan boshqasi olmagan. To'g'ri aytasiz. Gaplaringiz 100% to'g'ri. Haligi bir gap aytsam oramizda qoladimi? Aytavering. Shu paytgacha birovni gapini birovga aytmaganman. Xullas, o'sha kuni Farhodni kim bilandir telefon orqali gaplashayotganini to'satdan eshitib qoldim. Qo'shqish? Meni ko'rdi-yu, xuddi aybdor odamdek qo'rqib ketdi. U bitta do'stiga 10 million qarz beryapti. Farhodmi? Ha. Axir u kechagina menga 1 million pul bering, ro'zg'orimga yetmayapti deb turuvdi-ku. Men ham shunga hayronman deya biror Baxtiyorovich. Tushunarli. Uni kuzatish kerak. Lekin 100% ishonch hosil qilmaguncha birovni aybdor qilish ham yaxshi ish emas. Aytishadi-ku, gumon imoningdan ayiradi. To'g'ri, lekin menimcha pulni o'sha olgan. Tushun. Siz boraverin. Biror yangilik bo'lsa aytasiz. Xo'p, bo'ladi. Bugun zo'r suhbat bo'ldi. Mazza qilib gaplashdim sizlar bilan. Ko'ngildan gaplashdim. Ijodkor baribir ko'ngil odamida. Biznesmen bilan hisoblar, hisob raqamlari haqida gaplashish mumkin. Bugun haqiqatda sizlar bilan mazza qilib gaplashdim. Samimiy borini yasamasdan, bo'yamasdan, bezamasdan ko'rsatganinglar, gaplashganinglar uchun rahmat. Sog' bo'ling. Yana uchrashamiz, xudo xolasa, yana gaplashamiz. Xuddi shunaqa samimiy bitta she'r ko'rib qolgandim. Bu dunyoda sir yo'q ekan, toza dilda kir yo'q ekan. Yaralmishdir neki, hukmi bir bor ekan, bir yo'q ekan. Uchragan har bitta dildor sanalmagan yor vafodor. Ishq bog'ida vafoli yor bir bor ekan, bir yo'q ekan. Har do'stni sen bir banda bil, duch kelganga ochma ko'ngil, chunki do'sti sodiq oqil bir bor ekan, bir yo'q ekan. Bolangga chin yo'lni ko'rsat, oxir seni qilgay xursand, kamyob erur solih farzand bir bor ekan, bir yo'q ekan. Toshib ketsa dunyolaring, atrofingda tashnolaring, og'ir kunda oshnolaring bir bor ekan, bir yo'q ekan. Do'stim, tugar umr fasli, bahor u yoz, kuz, qish fasli, hayot ham bir ertak asli, bir bor ekan, bir yo'q ekan. Xayrulla Hamidov mana shunday chiroyli satrlar haqiqatda birda bor, birda yo'q. Agar sizning ham hayotingizda ertak boshlanadigan bo'lsa, bir bor ekan, bir yo'q ekan deb emas, bor ekan, bo'lgan ekan, bo'layotgan ekan va bu ertak baxtli satrlarla davom etgan ekan deya davom etsin tilagimiz, istagimiz ana shu. Rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar. Omon bo'ling.